Bu video maxsus Uzum Tezkor va Yandex.Go'dan promokodini ishlatib qo'yganlar uchun. Demak, promokodlarni ishlatib bo'ldik. O'rtog'imiznikini ham promokodini ishlatib bo'ldik. Endi nima qilamiz? Endi asta o'tirib siqilish kerakmi yoki bo'lmasam yana promokodli programma ko'rish kerakmi? Demak, yana promokodli programma bor, do'stlar. Demak, Express 24 degan programma bor, do'stlar. Mana, ko'rishinglar mumkin bu yerda. Express 24, shunga kiramiz va bu yerdan taomlar buyurtma qilishligimiz mumkin, do'stlar. Demak, bu yerda har xil taomlar bor. Maxwaydan xohlasak, boshqa joydan Oqtepa uchun promokodlar ishlamaydi, do'stlar. O'shaning uchun Oqtepadan заказ berishni maslahat bermasdim. Demak, streetda заказ berishni ko'rsatib o'taman. Bu yerga, demak, Street 77 ga o'tib oldik va bu yerdan pitsa buyurtma qilamiz. Demak, bitta pitsaga bosamiz. Xo'sh, bitta buyurtma qilamiz, kiritamiz va buyurtmaga bosamiz, do'stlar. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, keyinchalik bo'libdi. Xo'p. Endi bu yerga manzillar, boshqa avtomatik oladi. Demak, bu yerda kupon kodi degan joyi bor. O'sha kupon kodiga kirib, promokodni kiritsak, bu yerga bosamiz va mana promokodni kiritamiz, do'stlar. Promo qo'llashni bosamiz. Sizda allaqachon bu promokod bor deyilmoqda. Demak, bu promokod men ishlatib bo'lganman. Sizlarga 35 ming so'm chegirma beradi har bir 80 minglik buyurtma uchun, do'stlar. Hammaga omad, hammaga daromad.